Soch soqoli oqargan keksa bandam qo'l ochib duo qilsa, hayo qilaman shu bandamni istagini, duosini rad qilishga degan Allohning va'dasi bor. Otalar, duo qilinglar. Xato qilgan bolani ham yaxshilab, chiroyli gap bilan yo'lga solinglar. Ad-duo alal valad yurisul faqr. Bolani haqqiga haqorat faqirlikni keltirib chiqaradi. Ba'zi bir ota-onalar so'kadi-yu, eshak, mol, ahmoqsan deydi. Ba'zi bir kelinlar yuzing qursin deydi ya. O'lib ketgan, qurib ketgan deydi ba'zi bir onalar bolalariga. Ota-onani tilidan bolani haqqiga haqoratni chiqishligi shu bolani biri ikki bo'lmaydigan zaif, nochor, notavon bola bo'lib qolishiga sabab bo'ladi. Aytinglar qizlarimizga, kelinlarimizga, bolasini so'kmasin. So'kmasin. Yurisul faqr, Rasululloh aytyaptilar. Faqirlikni keltirib chiqaradi haqorat. Ulug'laylik, bolam, san kimni bolasisan? Kimni avlodisan? Bizni avlodimizdan bunaqangi chiqmagan deb turib farzandimizni ulug'lashligimiz kerak.